O'zbekiston terma jamoasi Birlashgan Arab Amirligi ustidan mehmonda g'alaba qozonsa yoki kamida durang o'ynasa, to'g'ridan-to'g'ri jahon chempionatiga chiqishini hamma bilib turibdi, lekin agar unaqa bo'lmasa-chi degan joylarni ko'rib chiqamiz. Videoga like bosib, oxirigacha ko'ramiz do'stlar. Demak, biz avvalo hozirgi holat qanaqa degan savolga mana bu jadvaldan javob topamiz. E'tibor beringlar, Eron terma jamoasi 20 ochko bilan birinchi o'rinda, ular jahon chempionatiga chiqib bo'ldi va O'zbekiston terma jamoasida 17 ochko ikkinchi o'rin, Birlashgan Arab Amirligida 13 ochko uchinchi o'rin, 4-o'rinda Qatar va bundan keyingi jadvallarda biz Eron bilan Qatarni raqamlarga e'tibor bermaymiz do'stlar, ularga teginib o'tirmadim. Aynan bizga eng xavfli raqib, biz ularni ochkolardan mahrum qilishimiz kerak bo'lgan terma jamoa Birlashgan Arab Amirligi. Mana bularga e'tibor beramiz do'stlar. Demak, boshladik. Birlashgan Arab Amirligi bilan O'zbekiston durang o'ynasa, O'zbekistonda 18 ochko, Birlashgan Arab Amirligida 14 ochko va biz jahon chempionatidamiz. Agar O'zbekiston terma jamoasi Birlashgan Arab Amirligiga yutqazib qo'ysa nima bo'ladi degan savolga javob mana bu jadvalda do'stlar. Demak, O'zbekiston hamon ikkinchi o'rinda 17 ochko bilan, Birlashgan Arab Amirligida esa 16 ochko va ular 3-o'rinda. Lekin endi oxirgi turda O'zbekiston terma jamoasi Toshkentda Qatar bilan, Birlashgan Arab Amirligi Qirg'iziston bilan o'ynaydi mehmonda. Keyin nima bo'ladi? Keyin O'zbekiston Toshkentda Qatar ustidan faqat va faqat g'alaba qozonsagina jahon chempionatiga to'g'ridan-to'g'ri chiqamiz do'stlar. Agar unaqa bo'lmasa-chi, masalan O'zbekiston Qatar bilan durang o'ynab qo'ysa nima bo'ladi degan savolga javob mana bu rasmda do'stlar. Diqqat qilamiz. O'zbekiston Qatar bilan durang o'ynadi 18 ochko va katta ehtimol bilan Birlashgan Arab Amirligi Qirg'iziston ustidan g'alaba qozonib, ikkinchi o'ringa ko'tarilgan bo'ladi do'stlar. Agar O'zbekiston Qatarga yutqazsa, baribir Birlashgan Arab Amirligi Qirg'iziston ustidan g'alaba qozongan bo'ladi va mana bu jadvalga guvoh bo'lishimiz mumkin. Mana shular nazariya do'stlar. Xuddi shunaqa voqealar guvohiga aylanib qolishimiz mumkin. O'shaning uchun u ham emas, bu ham emas, tinchgina Birlashgan Arab Amirligini ochkolardan mahrum qilishimiz kerak. Kamida durang. Lekin men durang o'ynash uchun maydonga chiqinglar demagan bo'lardim. Faqat va faqat g'alaba do'stlar. Rahmat, videoni tanish bilishlarga tashlab qo'yish esdan chiqmasin.